Opa yaxshimisiz? Rahmat. Operatsiyam ham yaxshi o'tdi. Qo'lingiz dard ko'rmasin. Rahmat. Rahmat. Sizlarga ham rahmat. Sog' bo'ling. Farzandlari shu yerdami? Ha, shu yerda. Hammasi shu yerda. Agar iloji bo'lsa, meni oldimga bir kirib ketsa. Ha, mana ukam bor. Agar gapingiz bo'lsa, aytavering, bemalol. Ha, aytavering. Men borman-ku. Nima gap, ukajon? Nima desam ekan? Bizda shu shunaqa gaplar borki, uni faqat farzandlariga aytiladi. Shuning uchun o'zlari kirsa yaxshi bo'lardi. O'zimizga aytavering. Nima gapingiz bo'lsa, agar hisob-kitob bo'lsa, mana ukam turibdi. Aytavering, bizni o'rtamizda bir-birimizdan yashiradigan sirimiz yo'q. To'g'ri, to'g'ri. Aytavering. Tinchlikmi? Tinchlik. Tinchlik desa ham bo'ladi. Demasa ham bo'ladi. Opa farzandlaringiz kirsin. Yo'q. Farzandlarimga aytishingiz shart emas. Nima bo'lsa ham o'zimga ayting. Men sizni tushunmadim, ukajon. Xullas, og'ir yurak jarrohligidan keyin bunday kasallar bir yil, uzog'i bilan bir yarim yil umr ko'rishadi. Operatsiya yaxshi o'tdi dediz. Hammasi yaxshi dediz. Endi bu nima deganingiz, ukajon? Shuning uchun farzandlari kirsin degandim-da. Tushunmadim. Rahmat. Opajon, hayajonlanmang. Sizga hozir aytdim-a. O'zi aytmasa ham bo'lar ekan. Yo, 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 yaxshiman. Hammasini tushundim. Faqat Opajon, xavotirlanmang. Hammasi yaxshi bo'ladi, xudo xolasa. Bolalarimni otasiz katta qilganman. Ular bilishmasin. Iye, opajon, to'xtang. Ularga aytishimiz kerak. Yo'q. Ular bilmasa qanday bo'ladi? Sendan iltimos. Aytishimiz kerak ularga. Bilishmasin. Sizdan ham iltimos. Erta indin Elbekni uylantirishimiz kerak. Bo'ldi, opajon. Tushundingmi, uka? Bo'ldi. Siz xavotirlanmang faqat. Sizdan ham iltimos. Shu yerdagi gap shu yerda qolsin. Xo'p, xo'p. Xudo shifo beraman desa, opa, hech gap emas. So'z bering. Bolalarim bilishmasin. Xo'p, opa. Xavotir olmang. Mana shu gap shu yerda qoladi. Ona bu dunyodagi eng aziz zotdir. Onalarimiz biz uchun hamisha g'animat insondir. Aziz bolajonlar, tasavvur qiling. Siz o'zingiz bilmagan holda onangizni xafa qilib qo'ydingiz. Qanday kechirim so'ragan bo'lardingiz? Marhamat, Shohjahon. Men mabodo oyjonimni bilmay xafa qilib qo'ysam, yugurib borib, mahkam quchoqlab olib kechirim so'rayman. Meni kechiring deyman. So'ngra oyjonimning kayfiyatlari ko'tarilib ketadi. Rahmat. Marhamat, Sevinch. Men esa oyjonim mendan xafa bo'lganlarini sezib qolsam, darrov ishlarni qilib, oyjonimni xursand qilishga harakat qilaman. Juda yaxshi, barakalla. O'tir. Endi marhamat, Rasuljon. Men hech qachon oyjonimni xafa qilib qo'ymaganman. Agar shunday qilib qo'ysam, o'zimni kechira olmasam kerak. Oyjonimdan qanday qilib kechirim so'rashni dadajonimdan so'ragan bo'lar edim. O'tir, juda ham yaxshi. Yana yangi fikrlar bormi? Oyjon, meni kechiring. Sizni xafa qilish istamagandim deyman. Yaxshi. Men oyimni xafa qilib qo'ygan paytlarimda hamma fandan darslarimni tayyorlasam, ularni xursand bo'lganlarini sezaman. Juda ham yaxshi. Oyjonim mendan xafa bo'lib qolsalar, men ulardan yaxshilab kechirim so'rayman. Hech bo'lmaganda kechirishlari uchun bitta yig'lab beraman. Qandaydir ayb ish qilib qo'yib, oyjonimni xafa qilib qo'ysam, men ularga har xil kulgili latifalar, voqealar aytib, ularning kayfiyatlarini ko'taraman va shu bilan aybimni yuvgan bo'laman. Agar meni oyim haqiqatan ham hayot bo'lganlarida edi, hech qachon xafa qilib qo'ymagan bo'lardim. Stop, stop, stop. Stop, so'zni bergin.
Abdulaziz, hiç kaçan, oyumla kafa kılışını istemeyen bulardım. Beni keçirin derdim. Şu yapını iki oğul söz bulaya çıkayım mı? Yedinci mertte ol yapmaz. İlbeycan, bunun hakikattenim ayısı yok. Menge oyuna biremen degen de, men bunu mecburlagenim yok. Menge kop degen repetitse kılgenmez, menge mülak kıl yaptı yandı. İlbeycan, mayla kafa bu men, başka bollarımız gepre karışsın. Buldu, kengi bolu koydamız. Bana bunu istursun. Rejissor Elbek G'aniyevning ona badiy filmiga bag'ishlangan matbuot anjumanini ochiq deb e'lon qilamiz. Kechirasiz, savolim bor. Umuman mana shu filmdan premyeradan so'ng ko'nglingiz to'ldimi? Albatta, hozircha bahoni xalqimiz beradi. Endi kutamiz. Rahmat. Nima uchun kinoingizni ona deb atadingiz? Otamni vafotlaridan keyin katta bo'lsam albatta rejissor bo'laman deb niyat qilgandim. Shu sababli katta bo'lganimda rejissyor bo'lsam albatta onamga bag'ishlab ona haqida bir film suratga olaman degan niyatim bor edi. Prodyuserimiz bilan maslahatlashgan holda shu filmni suratga oldik. Xalqimizga yoqadi degan umiddamiz, chunki tarbiyaviy mavzudagi film, bunaqangi hayotiy, oilaviy mavzudagi filmlar xalqimizga yoqqan, bizning filmimiz ham o'z o'rnini topadi degan umiddamiz. Otangizni filmlara darajasidagi film oldim deb o'ylaysizmi? Yo'q. Chunki otam katta maktabdagi filmlar suratga olgan, men oilaviy, tarbiyaviy mavzuga oid filmlar olyapman. Katta maktabdagi filmlarni ham suratga olish rejamizda bor, 2-3 yil orasida. Menda ham savol bor edi. Nima uchun faqat oila haqida kino olasiz? O'zi bilasizmi, bu yo'nalishdagi filmlar meni ko'proq qiziqtiradi. Oila bu muqaddas, bunday mavzular hech qachon eskirmaydi. Bu janrdagi filmlar ota-ona va farzandlar orasidagi munosabatlarning yechimini topishda va yoshlarimiz orasidagi xato kamchiliklarni to'g'ri ochib berishda xizmat qiladi. Guli Akbar Aliyeva bilan o'rtangizdagi munosabatga bir to'xtalib o'tsangiz. Javob bermang. Savol uchun rahmat. Maylimi, keyingi matbuot anjumanida bu savolingizga javob bersam. Mayli, sog' bo'linglar. Hammaga rahmat. Bo'ldi, tushirdim. Katta rahmat. Arzimaydi singlim. Xo'p, yaxshi boring. Omad. Dugonam siz bilan rasmga chiqadi deb iltimos qilgan. Ha, bo'ldi, bo'ldi. Xursand bo'lsalar bo'ldi. Sen ishingni qilavergin, gaplashamiz keyin. Ya, assalomu alaykum, tog'a. Mayli, gaplasha olinglar. Va alaykum assalom. Men hozir bir daqiqa. Xo'p. Xo'p. Ey qarajiyon. Labbay tog'a. Sen bilan gaplashib olmoqchiman. Mayli, mayli. Bu qanaqa yurish? Qachon uylanasan? Endi mana shu ikkita kinoni tugatib olay, ishlar ko'p. Ko'ryapsiz-ku tog'a. Dadang ham mana shu kino deb avariyaga uchrab olamdan o'tdi. Ha, esimda. Bo'lla ketdik. Tez ashinglar. O'g'lim, men ketdim. Dadajon, ketmasangiz bo'lardi. Ertaga ketardingiz. Voy, bugun bormasam bo'lmaydi. Aktyorlarni chaqirib qo'yganman, o'g'lim. Tushungingda. Dada, bugun ketmang, iltimos. Qizim, ey, ertalab yoninglarda bo'laman, xo'p? Xo'p. Bo'pti. Bugun kech bo'lib ketdi, ertaga borsak bo'lmaydi. Yarlashmagin. Bugun oxirgi kun, bugun syomka qilishimiz kerak, tamam. Ertaga boshqa ishimizni qilamiz. Onasi bolalarga yaxshi qara. Xayr. Yaxshi qolinglar. Bo'pti. Xo'p. Yur. Qani? Yuringlar bolalar. Ketdik. Onangni bilasan ahvolini. Ayniqsa operatsiyadan keyin og'ir ish qilish mumkin emas. Unga yordamchi kerak. Uylanishing kerak, tushundingmi? Yaxshi ko'rgan qizing bo'lsa, men tushunmayapman, yana nima kerak senga? To'g'ri ko'ya, uylansam mana bu ishlarim qolib ketadi-da. Sen o'zing bilasan-ku, hayotni qanaqa tez o'tib ketishini.
Ke ona g'animat, bu 5 kunlik dunyo bo'lsa, kino pinolaringni yig'ishtir. Bo'ldi, men bilmayman, uylanasan. Men safarga ketmasimdan oldin seni uylantirib ketaman. Tushundingmi? Tushundim. Men senga ishondim. Jamila, shoshmang. Yo'q, yo'q, gapni ko'paytirma. Sog' bo'l. O'tirsangiz bo'lardi. Salom ayting kenaymlarga. Bo'pti. Qani, hamma tayyormi? Ha, mana aytgan aktyorlaringiz ro'yxati. Ularni chaqirsak bo'ldi. Ha, bo'ldi, tushunarli. O'zing charchamayapsanmi? Yo'q, shu yangi kinoni boshlashim kerak. Voy, senga ko'z tegmasin, bola. Oyjon, siz o'zingizni ko'p urintirmang. O'zingizni asrang. Assalomu alaykum. Xo'p. Va alaykum assalom. Xolajon, o'tiribsizmi? Tiz o'misiz? Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Oyjon. Haligi. Mayli, sizlar gaplashib o'tiringlar, men hazga qo'ng'iroq qilishim kerak edi. Choy ichib keyin qo'ng'iroq qilarding. Hozir kiyimimni almashtirib olay. Ke qizim, sizlarga oshab chiqqandim, ilinib. Mana. Voy, ovora bo'psan-da. Yo'q, ovorasi bor ekan. O'tir bolam, hozir Elbig ham chiqadi, birga choy ichamiz. Yo'q, yo'q, rahmat. Uyda ishlarim bor dozgina. O'shalarni qilib olay, keyin yana chiqarman. Bo'pti, bo'pti. Rahmat, bola. Xo'p, yaxshi o'tiring, xolajon. Elbekka bilasiz. Necha yildan beri ijod qilaman. Bilasizmi, men ham oilali, farzandli bo'lib, baxtli yashashni xohlayman. 13 yil bo'pti ijod qilganimga. 8 yoshimdan beri. Eslaysiz-a? Ha, eslayman. Mashina qani mashina? Mashina bor, gaplashdim hammasini. Suv sepadigan mashina bo'lish kerak. Qani? Uni ham aytganman, yo'lda kelyapti aka. Xo'sh, epizoddagi qisqani. O'sha qizimiz sal muammo bo'lyapti-da, kelishga emas. Muammo bo'lyapti deb qarab o'tirmasdan, olib kelinglar uni. Kutib o'tirishga vaqt yo'q. Xo'p, xo'p, bo'ladi. Bor, tez top. Xo'p, tez top. Ya, assalomu alaykum. Tuzumsiz? Yaxshimisiz? Mana aka, o'sha aytayotgan qizingiz. Qidirayotgan qizingiz mana. Mana o'sha qiz aka. Nima xizmat bizga? Aka, mana shu qizni kinoga olmasangiz bo'lmaydi. Aka, biz bank. Aka, iltimos. Syomka qilyapmiz. Aka, iltimos, bitta ko'ring, bitta ko'ring, qulog'imni ham yeb tashadi. Maktabda birinchi o'rinladi. Shunaqa zo'r talantlari bor. Qizim, ko'rsatib berasanmi? Mana, yo'q, bitta ko'ringsiz. Bitta ko'ring, qizim bajarib ber. Bu nimani biladi? Ashula aytishni biladimi? Ashula ham aytib beradi, rol ham o'ynab beradi, she'r ham aytib beradi. Mayli, eshitaylik-chi. Qilib berasan qizim. Ha. Bizning qarindosh o'rmonning shohi. Yo'lbarsbekni axir hamma taniydi axir. Ko'ryapsizmi qizimni? Ko'ryapsizmi? Deb qo'yadi go'xo. Ana, mana talant aka. Mana, mana talant. Qarang. Mana. Bo'ldi, bo'ldi. Xohlasangiz raqsga ham tushib beradi, she'r ham aytib beradi, qo'shiq ham aytib beradi. Nima desangiz bajarib beradi. Xo'p degan aka. Buni olmasangiz bo'lmaydi. Keyin bizga 4-5 ta rasm olib kelsangiz, xudo xolasa keyin kinoyimizga olamiz. Yo'q, mana shu kinoyingizni oling, iltimos. To'g'ri kelsa jonimdan olardim aka. Lekin bu yerda iloji yo'q. Xohlaganingizni o'ynab beradi. Xo'p deng. Xo'p deng aka, iltimos. Ana bo'ldi. Mana bugun Oybek G'anifni yana bitta yangi film premyerasidamiz. Ana endi rejissyorimiz Oybekiga yuzlanamiz. Film taassurotlari haqida. Oybek aka, filmdan keyin qanday taassurotdasiz? Taassurotlar yaxshi. Mana bu 3-chi filmimiz. Endi yaxshi chiqdi degan niyatdamiz. Buni tomoshabinlarimiz ko'rib baho berishadi. Yosh bolalar bilan ishlash qiyin emasmi? Qiyinchiligi ham bor, maroq ham bag'ishlaydi. Rejissyorimiz Oybek ijodlariga omad tilaymiz. Endi bosh qahramonimiz, yosh ijodkorimiz Guliga yuzlanamiz. Xo'sh, film sizga yoqdimi? Yoqdi. Aytingchi, bosh qahramon rolini ijro etish sizga yoqdimi? Yoqdi. Qahramoningiz qanaqa qiz ekan, yaxshi qiz ekanmi? Yaxshi. Gulixon, bu nechinchi filmingiz? Ikkinchi. Ikkinchi? Juda yaxshi. Katta bo'lsangiz kim bo'lmoqchisiz? Mashhur aktrisa bo'lmoqchiman. Unda sizga omad. Guliga o'zi o'ynagan filmi yoqibdi. Taassurotlari yaxshi. Ana endi bosh qahramonlarimizdan yana biriga yuzlanamiz. Kelajakda kim bo'lmoqchisiz? Mashhur aktyor. Kinodan taassurotlar qanaqa? Zo'r. Zo'rmi? Hmm. Elbekning roli o'ziga juda yoqibdi. Endi esa film bosh qahramonlaridan yana biri, kichkinagina yosh ijodkorimiz Amiraxonga yuzlanamiz. Taassurotlaringiz qanaqa? Yaxshi. Yaxshimi, yoqdimi sizga? Ha, yaxshi yoqqan bo'lsa. Amira qanaqa qiz? Qo'noq qizmi yoki mayusmi? Qo'noq. Yana kinoda o'ynash niyatingiz bormi? Hmm. Kelajakda kim bo'lmoqchisiz? Aktrisa. Aktrisa? Unda sizga omad tilaymiz. Endi aziz muxlislar, Oybek G'aniyevning ijodlariga ulkan omadlar tilaymiz. Ijod qilishdan charchamasinlar. Yangi filmlarni kutib qolamiz. Voy, mana asal qizim, tabriklayman. Asal qizim, kinoda zo'r o'ynabsan, ha? Xudo xolasa bundan ham zo'r kinolarda o'ynaysan. Qarang, qarang, qizingiz chiroyli chiqsa narasimga. Voy asalim, yana o'ynaysanmi? Yana chiqasanmi? O'zimni shirinim, Oybek ekan chaqirsalar, yana birga kelamiz, xo'pmi? Bulini roli yoqdi. Yaxshi o'ynabdi, kinoda. Yaxshi o'ynadi. Ha? Talanti bor.
Oy be aka, mana shu gulni men bera qolay. Dadajon, mana shu gulni men bering. Bora qolinglar. O'ylab ko'rdim, siz bilan oila qurganimizdan keyin san'atdagi faoliyatimni to'xtataman. Oila men uchun muqaddas. To'g'risi, 13 yilda ozmi ko'pmi yutuqlarga erishdim. Bunga rahmat dedingizni hissalari juda ham katta. U kishidan juda ham minnatdorman. Nasib etsa turmush qursak, seni baxtli qilaman. Bilasan, otamning vafotlaridan keyin onam yolg'izlanib qoldilar. Men ularga suyanchiq bo'lib qolganman. Operatsiyadan keyin ahvollari juda og'irlashib qolgan. Men shundan xavotir olyapman. Oila qurganimizdan so'ng, xudo xohlasa farzandli bo'lamiz. Oyijonim nevaralarini bag'rilariga bosishlarini istayman. Ularni juda ham yaxshi ko'raman. Men ko'pincha ishda, syomkada bo'laman. Ularning yonlarida juda kam bo'lyapman. Shuning uchun ham men uylansam ulardan kamroq xavotirlanardim, chunki sen yonlarda bo'lasan. Tushunyapsanmi? Ko'nglim tinch, ishim esa a'lo darajada bo'ladi. Biz oilamizni yoshligingdan beri tanib bilib kelasan. Men senga ishonaman. Sen ularga kelinmas, qizlardek bo'lasan. Aka, hech narsa kerak emasmi? Yo'q, ukam, rahmat. Men o'zim aytaman. Xo'p, bo'ladi. Lekin endi aytaveraman. Meni tushunasiz-ku baribir. O'ylaymanki, menimcha to'ydan keyin alohida yashasak yaxshi bo'larmidi? Nima deysiz? Ha, to'g'ri, alohida yashasak bir tomondan bizga yaxshi, lekin hozir oyimning ahvollari yaxshi emas. Men kerakman ularga. Tashlab keta olmayman u kishini. Keyin sen oyim bilan yashaysan degani bu seningcha 24 soat u kishi bilan yashaysan degani emas. Bu Lekin Elbek, bilasiz-ku, uyimishlarga unchalik yo'qman. Men borman. Ip yo'larmikanman? Opam qarashadilar, kelib turadilar har haftada bir. Oyim ham maslahatlarini aymaydilar. Sen so'rab tursang bo'ldi. Biz hammamiz yoningda bo'lamiz. Qiynalib qolmaysan. Yordam berasiz? Albatta. O'ylama. Qo'yli ko'rishga boramizmi bugun? Boramiz. Men 1-2 soatlarda bo'shab olib borib kelaman. Oyjon, charchab qolmadingizmi? Voy, nega charchayman? O'zim o'rgilay sizdan. Choy qilib beray sizga. Rahmat. Endi qizim, bu uyni hamma ishlarini, xizmatlarini sizga topshirdim. Sizniki. O'zingiz bilib ishlaringizni qilavering, xo'pmi? Voy, yana meni yumushga qo'yib, hamma ishlarni menga qildiryaplar deb o'ylamang. Yo'q, oyjon. Kuchim yetganicha o'zim ham qarashib turaman. Meni ham xuddi o'zingizni oyizdek deb biling. Xo'p, bo'ladi oyijon. O'zingiz yordam berib turasiz-a? Albatta, albatta. Mana shu shirinlikda bir-birimizga shirin so'z, shirin til bo'lib yuraylik. O'zim o'rgilay. Va nihoyat, assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Va alaykum assalom. Tinchlikmi, tinchlikmi? Yaxshimi sizlar, tuzdingizmi? Gazdamisizlar? Gaz? Ah, svetdamisizlar? Qanaqa svet? Bo'ldi. Santexniksiz. Appa. Xo'sh, nimaga qayerdasizlar bo'lmasam? Meni tanimadilar shekilli. Men o'zim tanishtirsam, juda ham taniqlimanki, o'zim tanishtirsam shart emas. Haligi ne kinolarni 1 2 3 4 5. Televizorda ko'rgansiz. Siz aktyorsiz-ku? Rejissyor. Sanjar Shodiyev bo'lmoq. Yaşımsız, tuzumsız. Yaşı, uz yaşımsız. Rahmat, Xudoy keşke. Bilasın. Siz bilasız mı? Ha, numar. Kızız üçün, bir yarım oy. Mana senaryo yazılgan. Senaryo bor. Bir yarım oy oturup yazganmız. Prodüser tayyor. Kino aktörler tayyor. Lekin syomka yok. Nima uchun? Sabab, kızız yok. Kızız topilmayapti. Kızız yok. Ana, telefoniga uyga qo'ng'iroq qildik, olmaydi. SMS yozdik, javob yo'q. Dugonasi telefoni o'chgan. Paynetdan pul tashladi, ko'tarmadi. Pul tashlasam bo'lmadi. Nima uchun?
Yok, bordek. Kaçan? Uyga borsak. Nemeymiş? Nemeymiş? Eri koymazmış. Vay, ha eri şimdi koyma yaptı. Endi nima bo'ladi bu? Bir yarım oy ketgan umr xalq kinoni kutibdi. Vay bechara. Bizda esa kino yo'q. Meni kim tushunadi? Ha? Meni kim tushunadi? Eng qizig'i, eng qizig'i prodyuser kinoga pul tikadigan homiy bo'ladi-yu. Agar shu qiz o'ynamasa, pul tikmayman deyapti. Eng alami Zarina ni aytdim, yo'q. Unisini aytdim, yo'q. Bunisini aytdim, yo'q. Kinoga chiqmaganlarni ham aytdim, yo'q. Yo'q. Qizim boshqachada. Qizingiz endi qarang. Pulini qancha desa beramiz. Nimaga yo'q? Erini ham qo'yavering, qaynanasi yomon. Endi qarang. Nima? Mana o'xshaganlar. Ona, ona yo'q deysizlar. Mana ona. Uzr, sizni ona deb bo'lmaydi. Yoshingiz ja onaligiga to'g'ri kelmaydi-yu. Majosiy. Yo'q. Onani meni bera olasizmi? Siz ona emas, opaga ham, yeringizga ham to'g'ri kelasiz. Turishingiz o'zi tayyor. Ona emas, onani o'ynasa bo'ladigan istarali ayol. Yo'q. Shunaqa. To'g'rimi? Telefonlarni yozib olasiz. Suratga ham tushib oling. Biz sizni kutamiz. Qanday bo'larkan? Kutamiz. Bilmadim. Sog' bo'lasiz. O'zingiz ehtiyot qiling. Mayli. Nima deymoqchi edim? Ismingiz nima edi? Katta kichik kinolarni rejissyori Sanjar Shodiyev, ya'ni Borya. Siz bilan tanishgandan juda ham xursandman. Men ham xursandman. Men yana xursandman. Sizda nimadir bor. Xo'p, sog' bo'ling. Qizga aytib qo'yasiz. Meni kelib ketdingiz, xo'pmi? Xo'p, xo'p. O'zingiz ehtiyot qiling. Ehtiyot bo'linglar. Xo'p. Bo'ldi, tayyormi? Tayyor. Yozgor. Demak, so'zlaring esingda. Kayfiyatni zo'r qilib birinchi marta kadrdasan. Haliga so'zlaringni aytasan. Mana shu so'zlarmidir? Ha, shularni. Ungacha joy tayyorlab qo'yinglar. Hammasi tayyor. Aytish tekstingni. Dadajon, oyimni xafa qilmoqchi emas edim. Meni kechiring. Meni kechiring degan joyi esingdan chiqmasin. Xo'pmi? Xo'p bo'ladi. Kameraga qaramaysan. Tayyormi Yodgor? 20 minutda keladi. Ha, keladi. Ha, bo'ldi, bo'ldi. Qo'ng'iroq qilib turing. Grimliga qarang. O'tgan safargidek yaltirab qolmasin, tushunarlimi? Yaxshilab e'tibor bering. Xo'p, tushundim. Jasur, sen so'zlarni orqadan aytib turasan. Replika berib turasan. Xo'p bo'ladi. Sen kameraga qaramagin, xo'pmi? Xo'p bo'ladi. Hamma tayyora? Ketdik unda. Bo'ldi, bo'ldi, yetar. Bo'ldi. Menga qara. So'zlaring esingda, hushyor bo'l. Esingdan chiqib ketmasin. Hoziroq yordam beras senda. Birinchi marta o'ynashi. Yodgor akang bilan bitta kadrdasan. Demak, yozamiz. Yozamiz. Tayyormisizlar? Tayyormisizlar? Kamera, motor, boshladik. Dadajon, oyimni xafa qilmoqchi emas edim. Bilmasdan xafa qilib qo'yma. Meni kechiring. O'g'lim. Onani xafa qilish yaxshi emas. Sen qaytib bu xatoni qilma, tushundingmi? Uyga borganda albatta ularni xursand qilishga harakat qil, xo'pmi? Xo'p. Va'da berasanmi? Meni kechiring, dada. Mayli, ketdik. Stop, bo'ldi. Yaxshi, yaxshi olindi. Xullas. Qaynanang nima desa, aytganini qilsang, boshingga chiqib oladi. Eng yaxshisi nima desa ham, xo'p deginda, o'zingni bilganingni qil. Agar chakagi o'chmasa, borginda domlaga og'zini yumdirib qo'ygin. Xo'p, tushundingmi? Xo'p, oyijon, xo'p. O'zing borgan uyalsang, ikkalamiz birga o'tib kelamiz domlaga. Xo'p, oyijon, ko'p aql o'rgatavermang. Nima qilish o'zim bilaman. Ha, bo'pti, o'zing ixtiyor qil. Nima qilyapsiz? Suv sepib. Bering, bering, bering. Ha, yo'q a. Keliningiz qarashmayaptimi? Ha, qo'yaver, u ham o'zini ishini qilayotgandir. Guliya, qaramaysanmi oyimga? Puli bo'yini mish qiladi uyda. Voy. Ovozi chiqyapti Gulini. Nima bo'ldi ekan? Tinchlikmi? Voy, Guli, qizim. Voy. Voy, kelin jonim. Oyjon, nima bo'ldi sizga? Qaltirib ketyapman. Voy, ulay. Voy. Doktor chaqirsa ham ekan-a? Anu, o'zimizning shifokorimiz bor edi-ku.
o'shanga SMS yozgandim, kelaman degandi. Uni kim kutadi, chaqirish kerak. Yo'q, mayli, mayli, o'sha doktor kela qolsin. Men hozir damingizni oling, bir pas uxlab turing. Hozir issiqqina choy damlab kelaman. Ha, bo'pti. Men ularni kutib olaman. Hozir. Bo'pti. Voy bolam, ey. Oyjon, Gulini toliqtirib qo'yganingizni qarang. Voy. Shunaqa ko'p ish qilavergandan charchab qopti-da. O'g'lim, Guli ko'p ish qilayotgani yo'q. U bilan tepa-teng o'zim ham qilyapman. O'rintirib qo'yganim yo'q, bolam. Endi u aktrisa bo'lsa ko'p tushunmaydi-da. Uy ishlarini, oshxona ishlarini siz o'zingiz ozgina yordamlashib turing. Iltimos, oyjon. Xo'p, bolam. Hozir choy damlab oboraman. Bo'pti, men ichkarida bo'laman. Xavotir olma. Bunday kasallar bir yil, uzog'i bilan bir yarim yil umr ko'rishadi. Sus bering. Bolalarim bilishmasin. Elbek aka, mana 3-4 ta filmlarda birgalikda ishlaganmiz. Juda ham muvaffaqiyatli chiqqan. Hozir yana bir ajoyib fantastik janrda haligi film ssenariysini yozganman. Bir shuni o'qib ko'rsangiz, balki sizga ma'qul bo'lar. Endi bilasanmi? Bunaqa yangicha yondashuvdagi tasvirlar albatta bo'lgani yaxshi. Lekin men 2-3 ta film kino suratga olib shu narsani bildimki, bizning muxlislarimizga baribir hayotiy filmlar ko'proq yoqadi. Shuning uchun men bilasanmi, bundan buyog'iga ota-onalarimiz, mehr-oqibat, yoshlarimizni ko'proq tarbiyaga chaqiradigan mavzularda kino olishga harakat qilaman. Nimaga desang, chunki bizning muxlislarimiz shunaqangi asarlarga ko'proq muhtoj. Shuning uchun sen harakat qilgan shukrat. Shunaqangi mavzularga menga ko'proq yozib berishga iltimos qil. Mayli, mayli, men siz aytganini ham qilaman, lekin siz buni bir o'qib ko'ring, balki ma'qul bo'lar sizga. Yo'q, men buni albatta o'qiyman. Lekin sen harakat qilgan shu talabimdagi ssenariy yozishga, xo'p? Xo'p, mayli, rahmat. Xo'p, xo'p aka, sog' bo'ling. O'zingiz yaxshimisiz? Yaxshiman. Charchamayapsizmi? Ukam charchatmayaptimi? Uni qo'yaver. Kelganing yaxshi bo'ldi. Juda ham sog'inib ketgandim. Lekin ozib ketibsan. Yo'q, ozibmanmi? Ozgansan. Ojon, bilasiz-ku, uyim ishlar degandek. O'shanga ozgan bo'lsam kerak. Yo, qaynanang qiynayaptimi? Yo'q, qiynayapti bilaman. Qiynayapti, qaynanang qiynayapti seni. Qoningni ichyapti qizim. Qoningni ichyapti seni bilaman-ku. Yo'q, javunchalik emas. Voy, sen bilmaysan, lekin men bilaman-ku, uni 24 soat senga ish buyurib qo'yib, o'zi uyog'im olyapti, bu yog'im olyapti deb yotib o'tirdi. Men bilaman uni pismiq qizim. Men ekanman-da. Oyjon, oshirib yuborasiz-da, men o'zimni xafa qildirib qo'ymayman, bilasiz-ku. Men ekanman-da, indamaygina hamma ishi qilib yuraveradigan. Voy, yomon pismig'lagan qaynanang sen berilib ketmagin u qaynanang. Oyi, kunora yuboradilar uga. Kunora kelaman. Nima qilasiz, unaqa gaplarni gapirib? Bo'yasiz. O'zingdan gapiring undan ko'ra. Xoliyam men uchun kichkinasan, bilasanmi? Qani yubormay ham ko'rsin-chi. Men senga aytmoqchimanki, ja, ishga o'ralib qolma. Faqat o'zingni yaxshi ko'r. Ты красавица, знаешь, qozonga yaqin yuravermagin. Oyi, bo'ldi, men ketishim kerak. To'xta. Kech bo'lib ketdi. Qarindosh urug'lari kelarkan bugun. Ovqat qilishim kerak hali ularga. Voy, qizim bechora, shuncha odamga ovqat qilasanmi? Lekin qozon tovoqqa yopishib qolmagan. Kerak bo'lsa tayyor ovqatni men senga jo'natib yuboraman. Oyjon. Ovora bo'lib nima qilasiz? Yaxshi o'tirsangiz, tinch o'tirsangiz bo'ldi. Men ketdim, ovqat qilishim kerak. Agar senga biror narsa kerak bo'lsa, darrov qo'ng'iroq qil. Oyjon, xo'p. Nima yeging, ichging kelsa xabarini ber. Xo'p. Yana nima demoqchiydim? Esimdan chiqdi. Ha, bo'pti, yaxshi bo'ldi. Bu sizlarning birinchi filmlaringiz. Shuning uchun ham juda ehtiyot bo'lib rolni o'ynash kerak. Kastingdan sizlarni tanlab oldik. Shuning uchun hozir so'zlarni bergan. Bitta-bittadan so'zlaringizni berib chiqamiz. Hayajonlanmasdan, shoshilmasdan, hammalaringiz qo'llaringizdagi tekstga qarab o'zlaringizni rollaringizni o'qib berasizlar. Siz chiroyli qilib grim qilasiz. Xo'p, bo'ladi. Hamma bolalarni grimda xuddi o'sha holatlaringizni ko'rib olamiz hammangizni. Siz tekshirib olasiz. Hammasini. Bo'ldi, hammasini tekshiraman. Kamerani oldida iltimos, hayajonlanmasdan o'ynab beringlar. Bugun rollaringizni menga ijro etib berasizlar. Qani tekstni beringchi. Kunlaringiz, seniki birinchi kun.
Sen ikkalang uchinchi kun. Ikkovlaringizni kadrlaringiz bir kunda. Seniki oxirgi kun. Xo'p. Hammasini kunini eslab qoling. Eslab qoling. O'zingizlarni ham esingizda qolsin. Bu grimda xuddi kinoda qanaqa bo'lsa o'sha ko'rinishda bo'linglar. Xo'pmi? O'sha aytilgan kiyimlarda kelasizlar. Xo'p. Hozir kameraning oldida bitta-bitta so'zlaringizni aytib beringlar. Men keyin video probani ko'rib olaman. Meni oldimda hayajonlanib qolmanglar. O'zingizlar tayyorlanib ko'ringlar. Hammalaringiz bittadan, xo'p? Qani ketdik. O'rta Osiyomkaga olib boraman deding, olib borasanmi? Do'stim, o'zi shundoq ham odam ko'payib ketyapti. Kecha olib boraman deganingga keluvdim-da. Bo'pti, Alisher, unda ertaga rejissyor bilan gaplashib ko'rib, senga qo'ng'iroq qilaman. Xo'p, qo'ng'iroq qilarsan. Bo'ldi, bo'ldi. Mahallagacha gaplashib o'tiramiz. Bo'pti, bo'pti. Jasur! Jasur! Qachon odam bo'lasan? Sen mana bu telefoning bilan juda ko'p gaplashasan. Necha marta aytganman telefonda ko'p gaplashmagin deb? Naushnikingni ham bo'yningga osmagansan, a? Senga necha marta aytganman? Mana shu naushnikni deb, telefonni deb, ko'chada qanaqa voqealar, avtohalokatlar bo'lyapti, sen esa tushunmayapsan. Aytganimni qilasanmi, yo'qmi? Yo'q, sen bola buzilyapsan. Agar buzilmaganingda mana shular quloqsiz bola bo'lib ketishmagan bo'larding. Men hayronman, nima qilishga hayronman? Yo'q, men senga bir marta aytdim, ikki marta aytdim, uch marta aytdim, yana nima qilishim kerak? Seni mana shu syomka buzyapti. Syomka deb matematikaga bormayapsan, syomkangni deb sportga bormayapsan, syomkangni deb umuman yo'ldan chiqqansan. Hammasiga mana shu pochchang sababchi. Ha? Bo'lmasa pochchangnikiga borib yotvor. Bor, ko'chib ket, o'sha opangnikiga ko'chib ket. O'sha pochchang buzyapti seni. Minerva buzib tashlayapsan. Minervam chiqsa nima deyotganimni bilmay qolaman. Esimda tushib qoladi. Nima deyotganimni mana to'ydirding mana. Nimadir demoqchi edim yana. Hey, ahmoq. Ana bu. Assalomu alaykum buvijon. Alaykum assalom. Yaxshimisiz? Yaxshi. Yaxshimisiz oyijon? Sog'ligingiz yaxshimi? Yuragingiz bezovta qilmayaptimi? Sal pal. Voy oyijon, bugun mana shu yaxshimisan? Rahmat. Nevaringizga qarab tursangiz. Xo'p. Kechroq kelaman-da, maylimi? Xo'p. Ha, bir piyola choy ichib ket. Yo'q, boray, ishlarim ko'p. O'zingiz ehtiyot qiling, xo'pmi? Xo'p. Ha, aytgancha oyijon, agar u bir narsa kerak bo'lsa, menga qo'ng'iroq qiling. Keyin o'zingiz ishlarni qilmasdan anavi keliningizga qildiring, xo'pmi? Xo'p. Bo'pti oyijon. Xo'p. Oy qizim, Gulixon, beqa bir qarab oring. Bir choynakkina ko'k choy damlab bering. Qon bosimim ko'tarildi shekilli, masam. Oyjon, kelganimdan keyin damlab berarman. Qayerga ketyapsiz? Erizdan so'radingizmi, qizim? Oyi, biz kap-katta odamlarmiz-ku, bir-birimizni hurmat qilamiz, tushunamiz. Mayli, men ketishim kerak oyjon. Kelib damlab beraman. Bolam, bolam. Oy. Ay, Rustam. Labay buvijon. Behqa kel bolam. Ha buvijon. Masam bo'lmayapti. Qo'shnimiz Durdonani chaqirib chiq. Xo'p bo'ladi, hozir. Tez bo'l. Buvijon, Durdona opam uyda yo'q ekanlar. Yoki oyimga telefon qilaymi? Ha, mayli. Hozir buvijon. Oyjon. Oy, assalom. Yaxshimisiz? Sog'intirib keladi. Menga bering. Men o'zim maqillik qizalog'im. Assalom. Oyi. Bir yangilik bor sizga. Assalom, ayt. Eshitib, o'zim ham hayron qoldim. Ayt, ayt, gaplaring bo'lsa gapir. Nima ekan? Oyjon. Ha? Yaqinda nevarali bo'lasiz, oyjon? Ha, nevarali bo'laman. A? Nevarali bo'lasiz, oyjon? Zo'r yangilik. Zo'r yangilik. Nimadir deyishim kerak edi. Bering oyjon, menga bering. O'tiring oyjon. Xo'p, o'tiring. Zo'r oyi. O'zim o'rgilay sendan. Xursand bo'lib ketyapman. Birinchi eshitib ichimga sig'madim oyijon. Jonim qizim, a? Voy bo'laman. Voy. Nevaringiz bo'ladi. Bu jon, bu jon deb yugurib kelaveradi bizga. Voy. Mana yangilik. Zo'r-ku. Haliga gullar, radomga gullar olib boraman. Zo'r mashinalar olib boraman. Jurnalistlar, pressa, intervyu. Hamma yana gullar bilan bezatib tashayman. Voy. Voy, rahmat.
Rahmatim, zor, zor yangilik. Men uchun baxt, baxt. Oy canım ey. Oy, lekin o'zing yeblolarmikansan? Oyjon, yosh bo'lamasman. Qiynalib qolmaysanmi? Yo'q, oyi. O'zing bolasan, ko'p kechagina mana bu yerda chopqillab yurganding. Oyi, yeblolarmikansan? Qamay bilib, qiynalasan juda qiyin. Bugun qolasan. Oyjon, bugun ketaman. Yo'q, bugun qolishing kerak. Hozir bilan restoranga boramiz, keyin ketaman. Oyjon, ha? Ana u qizil olib kelgan ko'ynagimni kiyasiz-a bugun? Kiyamani. Nimadir demoqchi edim. Oyjon, yuring, o'zim olib beraman, yuring. Yuring, oyi. Ya, assalomu alaykum oyijon. Yaxshimisiz? Yaxshi o'tiribsizmi? Va alaykum assalom. Kim? Siz yaxshimisiz, opa? O'zing yaxshimisan? Rahmat. Nima kayfiyatingiz yo'q? Tinchlikmi? Menga qara, uka. Bitta xotinga so'zing o'tmay qoldimi? Nima bo'ldi? Tinchlikmi oyijon? Oyimni bemorligini ko'rib turibsan. Xotining? Opa, biz yosh bola emasmiz-ku. Gapirayotgan gapingizni qarang. Aql o'rgatib oilamizga ko'p aralashyapsiz. Hammasi yaxshi. Nimadir ish qilayotgan bo'lsa, mana oyim o'zlari menga aytardilar. Nima? Tushunmadim. Seni tanimayapman aka. Qachondan beri sen xotiningni yonin oladigan bo'lding? Opa, keling urushmaylik. Charchaganman, syomkadan kelyapman. Ertaga gaplashaylik bemalol bo'lib. Soat nechi bo'lganini bilasanmi? Xotining hali kelgani yo'q. Akelingiz oyisinikida bozorga ketmagan. Hey, hey, bo'ldi. Mana onasinikiga ketibdi. Tinchlik ekan. Eriga aytib ketibdi-ku. Oyi, jim o'tiringsiz. Hech bo'lmasa oyimga aytib ketsa bo'larmidi? Oyim o'shani o'ylayverib, o'ylayverib qon bosimlari ko'tarilib ketdi. Uni o'ylab qon bosimlari oshmagandir? A mendan so'rasalar aytardim-ku. Bo'ldi, bo'ldi. Tinchlaninglar. Janjal qilmanglar. Hammasi yaxshi. Oyi, doim shunaqa deyaverasiz. Hali bu keliningiz bir kun boshingizga chiqib yong'oqlaninglar. Urushga toqatim yo'q. Mana men aytdi deysiz. Opa. Ko'parlashyapsiz-da shu. Tinchgina, chiroyli kelib mehmon bo'lib ketsa bo'ladi-yu. Aytdim uni, madir bo'lsa oyim aytardilar-ku menga. Nima qilasiz-ey? Bo'ldi, bo'ldi. Bo'ldi endi. Yo'q, yo'q. Sizlar tinch yashasanglar bo'ldi. Mana tinch ekan kelinim. Oyisinikida ekan. Voy, hali uxlamadingizmi? Soat nechi bo'ldi? Oyjonimnikiga borgandim. Bilaman oyinikiga borganingni. Bugun ozgina mazam bo'lmagandi. O'shanga doktorga chiqqandim. Yangilikni eshitib, ichimga sig'madim. Oyjonimga yetkazaman deb yugurib bordim. Bahona topvermagin. Unaqa demang. Urushmay, uxlamay keldim sizga yengilikni aytaman deb. Nimani o'ylab topding yana? Qanday aytsam ekan? Yaqinda ota bo'lasiz. Ha? Zo'ru? Zo'ra? Oyjon, sizga shirinlik berib bordilar. A nimaga shuni vaqtliroq aytmading? O'zingiz yo'q edingiz-ku. Ishda edingiz. Ichimga sig'may ketdi. Buni qo'y. Vrach nima dedi? Ertaga birga shifokorga chiqishimiz kerak ekan. Shifokor sizda gapi bor ekan. Bo'ldi, bo'ldi. Shuni oldinroq aytganingda seni urushmasdim. Ay, ishtiydingiz-ku. A bo'pti, yur. Xo'sh, yana ikkita epizod tayyor bo'ldi. Hammasini tayyorlab qo'ying. Keyingi epizod tekstlar tayyor bo'lganmi? Yog'i bilan ishing bo'lmasin. Bilmadim, menga umuman farqi yo'q. Rejissyor hal qiladi buni. Bugun kerak ekran, lekin juda ham bugun kerak. Ha, kerak ekan ekran. Sizlar tayyorlab qo'yaveringlar. Bo'ldi, xo'p bo'ldi. Ekran kerak. Ha, mablag'lardan oladigani bor-ku, sepa tayyor. O'shanaqasidan kerak. Ularni ham aynan bugun kerak. Ha. Keyin kechigidek qimirlab ketmasin. Iltimos. Xo'p bo'ladi. Ey, Elbek, kecha menga bitta fikr kelib qoldi. Xo'sh, bizda dizayner yo'q. O'shanga Mohir Azimovni taklif qilaylik. Lekin men uni xorijda yashadi deb eshitgandim. Ha, men ham eshitgandim. Shunaqa. Qanaqasiga, men o'zim eshitdim-ku. Xorijdan kelganiga bir hafta bo'ldi. Ha? Kelibdimi? Ha, kelgan, kelgan. Boshqalar taklif qilishdan oldin uni o'zimiz chaqirib olaylik. Har holda professional, bizga yordam beradi. Yaxshi bo'lardi chaqirsa. Yaxshi bo'lardi. Mayli.
Telefon rakamını topuyorlar, çakıramız. Hop, topamız, buldu. Buldu, bugün çakıramız. Cesur, cesur, opanga qo'ng'iroqsan ko'tarma yaptı. Oğlum, qo'ng'iroq qilgin. Hava trol yapman, bilasanmi, nima bo'ldi? Ha, nima bo'ldi? Nima bo'lardi? Sog'inib ketdim, ko'rgim kelyapti. Uyga borib, olib kelgin, uni ko'rgim kelsa nima qilay? Oyi, kecha opam kelib ketdilar-u. Nima deyapsan? Kecha men sizdami? Jinnimisan? Kecha men bankka borgandim, qo'qanaqasiga keldim. Bankka ertalab bordiz, oyi. Opam kunduz kuni keldilar-u. Men unda qachon bankka bordim? Ertalab. He? Rostdanmi? Tushlikka tovuq yedik birga. Eslolmaysizmi? Yo'q. Vay. Sen shunaqa qilding men asabimni buzib. Men esa nechib qolyapti, qachon nima qildim, qayerga bordim? Sen o'zing menga o'xshamading, hamma aytadi. Dadangga o'xshading, menga qaramaysan, e'tibor bermaysan. Dadangni ham safari cho'zilib ketdi. Keyin qizimni ham uyga yuborishmayapti, aynitishyapti. Sen bildingmi, aynitishyapti. Sen ham unga aybdorsan, opangga qaramayapsan. O'g'lim, e'tiborli bo'lgin menga. Qiynalib ketyapman bitta o'zi. Nima qilishim kerak edi o'zi? Yana eslashib ketdi. Nima bo'ldi? O'zi zo'rin turib qo'ymang. Koreyadan vaqtida o'tib turish kerak. Aytganlarimni hammasini vaqtida bajaring. Har oyda bir marta kelib, Koreyadan o'tib turasiz. Biz nazorat qilib turishimiz kerak. Tushunarlimi? Tushunarli. Bo'pti. Rahmat opajon. Rahmat opajon. Eshitdingiz? Telefondan, kompyuterdan foydalanish mumkin emas. Serial boshlanishi kerak edi. Oyjon. Ha? Hozir bilasizmi, keliningizga asabiylashish ham, og'ir ish qilish ham mumkin emas-da. Bilaman. Lekin o'g'lim hech kim unga uyda og'ir ish qildirayotgani yo'q, jon bolam. Kelinim shu kelgandan buyon birorta ishda, yumushda menga qarashganini bilmayman. Buni o'zing ham yaxshi bilasan. To'g'ri-ku, shifoxonaga borgandik. Xo'sh, shu ozgina doktor, ehtiyot bo'linglar, bundan yog'ga tushib qolish ehtimoli bor dedi, shunga aytayapman. Tavba. Shu oddiy uy yumushlarini ham qildirmasangiz yaxshi bo'lardi. Xo'p, bola, xo'p. Nimadir ish bo'lsa, mana Durdonaga ayting, men ham aytib ketaman. O'zi kelib yurardi-yu, uni qilaymi, buni qilaymi deb. Ha. Hali ham ko'p yumushlarimga Durdona qarashib turibdi, baraka topsin. Choyimni bo'lsa o'zim damlab, o'zim ichadigan bo'lganman, bolam. Iloji bo'lsa qattiq gapirmang, iltimos oyijon. Mayli, bolam. Kelinim o'zi men bilan gaplashmay qo'yganiga ancha bo'lgan. Endi yoshda hali. Yosh. Bir kun o'ziga kelib qolar, iltimos. Xo'p, oyijon, yoningizda man-ku. Oya, syomkamni tugatib olay, kelaman, xo'p? Bolam, xo'p. Xavotir olma. Ali, Dildor, qalaysan? Yaxshimisan? Yaxshi, zo'r, yangilik bor. Ha? Ano, maslahating kerak edi, ham yordaming kerak edi. Dildor, iltimos, 15 yilni qayerda qildirgansan? Nabiringa? Qayerdan olgansan? Menga ham o'shani topib ber, jon, Dildor. Ha, qizim bo'yda bo'lib qopti, taylanishim kerak. Rahmat, rahmat. Bilmadim, o'g'limi qizimi bilmadim. Egizak bo'lsa? Yo'q, hali so'ramadim. A? Ikkitadan qilib qo'yveringlar, yo bo'lmasa bittasi meni uyimda turadi, bittasi o'zini uyida turadi. Hech zarari bo'lmaydi. Nima endi bittagina qizim? Nima bo'pti? Men jonimni ham beraman Asalimga. Bilasan-u, ayamayman. Dildor eng zo'r beshni qayerda qilishadi? O'shani menga ayt. O'zing ham bor, Dildor. A bo'lmasa tezroq buyurtma qilaylik, hech qayerda topib kelishadi. Yo'g'e, bo'ldi unda tez-tez Dildor, iltimos. Kutaman lekin. Bo'pti, men bo'lmasa bilay, qani qizim nima deyapti? O'g'ilmi, qizmi, o'shanga qarab ish tutish kerak. Ha. Bo'ldi, bo'pti. Qachon? Nima? Qachon? Bo'pti. Xo'p. Kutaman. Xo'p, rahmat, Dildor. Ha. Bo'pti. Voy, asalim, shu kunlarga yetkizdi-ya. O'zingizni ko'p burun turmang, xola.
Xo'p, sizga ko'p asabiylashish mumkin emas. Xo'p, juda ehtiyot bo'ling. Xo'p. Dorilarni o'z vaqtida ichib turing, xo'p? Sizga ko'p harakat qilish mumkin emas. Yo'q, hormanglar. Xo'p. Assalomu alaykum. Ke, bolam. Va alaykum assalom. Yaxshimisiz? Ke. Yaxshi o'tiribsizlarmi? Nima bo'ldi yana? Mazangiz bo'lmayaptimi? Yuragimning mazasi bo'lmayapti. Kuni bo'yi mana bu bitta uyda yotibergangizdan keyin shunaqa bo'ladi. Agar mana shu ko'chada yurib, shifoxonaga piyoda borib turganingizda shunaqa bo'lmasdi. Ularga ko'p yurish mumkin emas. Qon bosimlari oshib ketgan. Mazalari bo'lmayapti. Yo, shu yurmaganlardan shunaqa bo'lgan. Agar yurib turganlarda shunaqa bo'lmasdi. Bormoqchi edim. Yuragimning mazasi bo'lmayapti, bolam. Rahmat, men qo'ng'iroq qilaman sizga. Xo'p. O'zim sizga qo'ng'iroq qilaman. Ancha tuziyman. Rahmat, bolam. Sog'ayib keting, mayli. Qon bosimim oshibdi. Yurish mumkin emas deyishdi. Yuragim siqildi. Uydan chiqmaysiz kun bo'yi. Buni havoda ozgina ko'chada yurish kerak edi, oyijon. Shuning uchun siz ko'proq yuring. Ozgina qoningiz aylanadi. Mana bu operatsiyadan keyin o'zi sizga ko'proq yursin degan doktor. Mana bu qizni ham ko'p bezovta qilavermang. Bu bir oyda 30-40 marta kelib ketaversa, buni xarajat qancha bo'lib ketadi, oyi? Menga farqi yo'q. To'ydan keyin ko'ryapsiz-ku xarajatlarni. O'zi qiynalyapman. Mana bu kinoni men ham tugata olmayapman. Shuning uchun o'zingiz chiqib kelavering, xo'p? Xo'p, bolam. Ertadan o'zim chiqaman. Yoki menga ayting, o'zim ham borib kelaman. Xo'p, mayli, ajon, ketdim. Bir soatda kelaman. Bunday kasallar bir yil uzog'i bilan 1.5 yil umr ko'rishadi. Suz bering. Bollarim bilishmas. Aka, hozir birinchi navbatda buni olamiz. Keyin uni olamiz. Chunki buni menimcha buni olishimiz kerak. Aha. Aha. Buni uchun bizga kamera kerak. Bebeka, uzr. Vaqtingiz bormi? Ukajon, ishlab turibman, ko'ryapsan-ku, nima gap? Hozir men internetdan tajribali doktor topdim. Kinoyimizda nima doktor bormi? Nima kasalxona bormi? Yo, siz noto'g'ri tushundingiz. Nimaga bo'lmasa aytyapsan? Aka, oyingizni o'sha doktorga ko'rsatsa demoqchi edim. Jasurjon. Labbi. Ko'ryapsan, ishlab turibman, birinchidan. Ikkinchidan, operator 2 kunda tugatmasa, meni bo'ynimga pul qo'yib qo'yadi. Yo, u tajribali doktor. O'zbekistonda ancha ko'p kasallarni davolagan. Oyim yaxshilar. Har kuni vrach boryapti, qarayapti. Yo, opang bu narsa dedimi? Yo, yo. Nimaga unaqa deyapsan bo'lmasa? Elbek aka, axir onangiz-ku. Bo'lmasa o'zim ko'rsatib kelay o'sha doktorga. Yo, unaqa demagan. Hozir ishlab olaylik. 2-ta epizodimiz qolgan. Kechki payt soat 8 larda eslatasan, xo'p? Xo'p. Bo'lmasa aka, shunisini hal qiling. Buni ertaga qoldiramiz. Xo'p, xo'pmi? Mayli. Mayli akajon. Nima gap aka, tinchlikmi? Elbek. Sizni chaqirishimdan maqsad shuki, mana oyingizni operatsiya qilganimizga ham ancha bo'ldi. Xudoga shukr, operatsiyadan ham ancha yaxshi chiqqandilar. Rahmat sizga aka. Lekin oxirgi olgan tashxislarimizga qaraganda ahvoli chatoq. Onangiz nimadandir qattiq siqilgan. U kishiga o'zi e'tibor beryapsizmi? Ha? Onangizga e'tibor beryapsizmi? U kishi juda ham qattiq siqilgan. Endi shu aytgan dorilaringizni olib beryapman. Bitta dori bilan ish bitmaydi. Alohida mehr kerak. E'tibor kerak. Onangiz-ku axir. Nima desam ekan? Elbekjon, onangiz ahvoli juda ham og'ir. Tushundim. Shuning uchun yaxshilab e'tibor bering. Keyin afsuslanib qolmang. Elbekjon, aytgan gaplarimga yuzaki qaramang. Anurayis. Bo'ldi aka, harakat. Assalomu alaykum. Sharoitni ham ko'rib turibsiz-ku. Yaxshimisiz? Aka, rasmga tushsam aylanmi? Mayli, mayli. Bor, rasmga olaman. Aka, sal kulibroq tushing. Bo'ldi, bo'ldi, xo'p. Bo'ldi, rasmga oldim. Rahmat, aka. Xo'p. Sog' bo'ling. Mayli, og'ir qilgan bo'lsam-da. Yaxshi qoling. Aytgan gaplaringizga yuzaki qaramang. Kulib ham tushmadilar.
Vay be, yaxshi ham bittikini o'z chiqib yulduz bo'lib qopti. Ha. Yigitlar, mumkinmisizlar? Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Va alaykum. Hozir bu bola qanday ahvoldaligini bilasizlarmi? Yo'q. Onasi juda ham og'ir ahvolda. Shu ahvolda sizlar bilan rasmga tushishga vaqt topyapti-yu, gapirayotgan gapinglarni qaranglar. Uzr. Uyatmasmi? Xo'p, xo'p, uzr, uzr, uzr. Endi qo'shu. Assalomu alaykum, xola. Ana, va alaykum assalom, ke qizim. Yaxshi o'tiribsizlarmi? Ha, rahmat. O'zing yaxshimi? Rahmat, yaxshi. Ha. Siz yaxshi ko'rgan mevalarni olib chiqdim. Voy, yana ovora bo'ldingmi? Yo'q, ovorasi bor ekanmi, xola? Ishlaringiz bo'lsa bemalol aytavering. Rahmat. Kecha o'g'lingiz oyimni ko'chada ko'rganlarida aytgan ekanlar. Nimani? Qarashib borsin deb, kelinizi mazasi yo'q ekan, og'ir ish qilish mumkin emas ekan. Shunga ishlaringizga qarashib borgani chiqqanmi? Ayyo, o'z bo'yida nima ish bor bolam? Rahmat. Bo'lsa aytaman. Bo'lsa bemalol chaqiravering. Mayli, yaxshi o'tiring. Ishingiz bo'lsa tortinmasdan aytavering. Aytaman, aytaman. Chiqib turing, xola. Yo'q, ishlarim bor edi. Keyin chiqaman. Xo'p, xo'p, rahmat bolam. Ayyo, mana buni qara. Mana, yaxshi ishlading. Bittasini yeb ol qani. Rahmat. Menga qara, namuncha bunaqa qilaverasan. Odam ham shunchalik bo'ladimi? Aytgin, namuncha soddasan. Shu bitta ishni ham eplolmaysan. Menga qara, shunchalik bo'lsa pulini men to'layman. Men beraman o'sha pulni. Meni tug'ilgan kunimda hammasi bo'lishi kerak. Bir xil kiyinib olinglar, tushundinglarmi? Bir xil. Ana Dilfuzi to'yidagi kiygan ko'ylaklaringni kiymalaring, tushundilaringmi? Hay. Kiyma. Hay, kelinjonim. Oyjon, sizga ko'p gaplashish mumkin emas. Ayniqsa telefonda doktor aytgan-ku. Asabiylashmang, juda ham asabiylashyapsiz. Oyjon, dugonam bilan gaplashib o'tiruvdim. Bitta muhim ish. Shunda gaplashib oling, maylimi? Mayli. O'zingizni ehtiyot qiling, xo'pmi? Xo'p. Menga qara. Hammaga aytgin, tushundingmi? Hammani yig'gin. Men bilmayman. Men har bittining uyinga bora olmayman-ku. Hammaga bittadan taklifnoma berib chaqira olmayman-ku, to'g'rimi? Meni eshit. Meni tug'ilgan kunim shov-shuv bo'lish kerak, tushunyapsanmi? Hamma kutyapti. O'zi necha oydan beri bu turmushga chiqqandan beri biz uni ko'rmaganmiz. Nima qilyapti, hayoti nima bo'lyapti deb tushunyapsanmi? Hamma qiziqyapti. Hamma kelish kerak tug'ilgan kunimga. Eshityapsanmi? Meni eshit. Ko'k ko'ylak, ham men ko'k ko'ylakda bo'lishlaring kerak. Pul muammo? Men beraman o'sha pulni. Dugunajon, tezroq xalqiga iltimos. Bo'pti, bo'pti. Qaynonam narigi uyda bo'layaptilar shekilli. Bo'pti. Opa. Sog'lig'ingiz yaxshimi? Yaxshi. Menimcha unchalik o'xshamayapti. Rahmat, mendan xavotir olma. Yo, Elbekka gapirib qo'yaymi? Yo'q, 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 yo'q. Yo, jiyanlaringizni birortasini keltirib qo'yaymi? Yo, yo, yo'q. Aytavering, opa. Ozgina yuragim bilasan-ku. Okey, yaxshiman. O'zing yaxshimi? Rahmat. Yaxshi borib keldingmi? Rahmat. O'zi shu 15 kun xuddaligi 1 yil deb o'tdi. Siz o'ylab juda qiynalyapman, opajon. Qani Elbek? U kelin yarim soat bo'ldi. Bir choy poy keltirmadi. Men juda xavotirdaman. O'shalarni yonini olib o'tiraverasiz. Bir og'iz aytmaysiz. Yo'q. Kelinimi mazasi yo'q. Qarishyapti. Hammasi yaxshi. Uka, xavotir olma. Yaxshiman. Agar yordam kerak bo'lsa, qiynalib qolgan bo'lsangiz, menga ayting. Mendan yashirsangiz. Xafa bo'lmang, opajon. Jo, ukam, boringa shukr. Suyangin to'g'ri. Vrachni aytganlarini gapirmagin hech kimga dediz. O'shandan beri o'ylab yuraman. Bilishmasin. Hech kim bilmasin, sirligicha qolsin. Xo'p, ona tayyor? Ha, ona tayyor. O'g'il? Tayyor. Haligi kelinni rolini o'ynayotgan qiz rosa qiynayapti. Shu bilan gaplash. Ha, bo'pti, o'zim gaplashaman. O'zi syomkani? Aka, shuni harakatidamiz. Ko'rmaysizmi, ana u qiz qiynayapti. Qani grimyor? Bo'pti, xo'p. Sen tayyor tur. Sen qatnashchilarga qo'ng'iroq qilib chiq. Kamera tayyormi? Tayyor. Aha, bo'ldi. Hammasi joyida bo'lsa, xo'p. Kelishi bilan boshlaymiz. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Keling, keling. Va alaykum. Qo'ng'iroq qilgan ekansiz, mana ishlab o'tirgandim. Ovozni o'chirib qo'ygandim. Yagonangga qaramay qo'ydi. Oyim yaxshi edilar. Ko'rdim.
kelin o'zi bilan o'zi ovora. Telefondan kuni bo'yi bo'shamaydi. Borganmi deysiz? Ey bola, menga qara. Onang bir ahvolda. Quloqingga quyib ol. Agar onangga qaramasang, olib ketaman. Bo'ldi. Lekin sendan buni kutmagandim. Ha, ketib qoldim. Boraychi nimadirkin? Siz aytgan folbindagiga axiri bormasam bo'lmaydi. Grimga kerakli hamma narsani olasiz. Sen hamma aktyorlarni rasmlarining orqasidagi telefon raqamlaridan topib, malikaga berasan. Sen hammani chaqirasan. Aka, siz kechagi masalan xalqmasangiz bo'lmaydi. Sen Boburjon, kamerang ishlamay qolib, hammasini yana bo'ldi, bo'ldi, hammasini. Iltimos, ukajon. O'sha kuni ham xo'p deganding. Ko'rding kuni nima bo'ldi? Syomkani to'xtatdik. Iltimos, bir-birlaringga qarash turinglar. Yordam berib turinglar, iltimos. Bo'ladi. Demak, bunday. Ye, keling, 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 marhamat. Uzr, ular bilan o'ra bo'lib o'zgarib ketibsiz. Tanimabman-ey. Endi. O'zingiz o'zgarib ketibsiz. Ishlayapmiz. Eshitdim, uylanibsiz. Yangi filmni taklif qilaman desam yo'q ekansiz. Tabriklayman. Rahmat. Xush kelibsiz. Marhamat, bular xodimlarim va do'stlarim. Ye, sizlar so'ragan Mohir Azimova mana shu kishi bo'ladilar. Aha. Assalomu alaykum. Yaxshi. Mana shu bola Mohir opam bo'lmasalar bo'lmaydi deb rosa tixirlik qildi-da. Xullas, bugun yo'q. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Demak, gap bunday. Ishlab turgandik. Yaxshi keldingizmi? O'z ishimizni taqdimlab. Tinchmisiz? Masalan, sizga nima ish bu? Senda gap bo'ldi. Bo'ldi, bo'ldi, opa, o'ting, marhamat. Yaxshi keldingizmi? Rahmat. Jiyanlarim katta bo'lyaptimi? Katta bo'lyapti, rahmat. Seni xotining ana u folbinga borayotgan ekan. Men o'z ko'zim bilan ko'rdim. Qanaqa folbin? Haligi qo'shnim folbin bor-ku, o'shanikiga borayotgan ekan. Gulimi? Ha, Guli. Hozir gaplashdim-ku telefonda, opa. Gapirayotgan gapingizni qarang. Voy. Menga qara, sen tug'ishgan opayni gaplariga ishonmasdan anava xotinchayni yolg'on gapiga ishonyapsanmi, a? Xotinim menga yolg'on gapirayotgani yo'q, opa. Qo'ng'iroq qilsam, do'kondan suv olib chiqyapman dedi. Sen qachongacha uni mendan ustun qo'yasan, a? Opa, men qachon sizdan ustun qo'ydim? Men! Meni oilamga bo'lib ko'pirlashyapsiz. Sen minglama menga, tushundingmi? Men seni dadamni davomchisi bo'lasan deb o'ylagan edim. Hech bo'lmasa onamni o'ylasang bo'larmidi? Uyda. Nima qilyapman, onamni o'ylamasdan? Kasalxonaga olib borib har kuni 2 soat vaqtimni ketkazyapman. Gapirma menga. Baqirma, tushundingmi? Uydagi ahvolni ko'rgin. Bir piyola choy damlashni bilmaydi seni xotinchang. Yana shu gapni. Qachon qarasa o'tiradi telefonda, gaplashgani gaplashgan. Bunday bir choy damlab, bunday bir ish qilishni bilmaydi. Ko'chama-ko'cha yurgani yurgan. Sen endi shu xotiningni ustun qo'yib, bizni ikkinchi o'ringa qo'ydingmi, a? Opa, qachon unday qildim? Nimaga unaqa deyaverasiz? O'zingizdan o'zingiz men o'zim mataylab qilayotganim yo'q-ku, opa. Men sendan kutmagan edim. Hech bo'lmasa xotindan ko'ra onamni o'ylasang bo'lardi. Tushundingmi? Men seni otamni davomchisi bo'ladi deb o'ylagandim. Xayf sendagi o'g'ilga. Opa. Nimaga bunaqa bo'lyapti? Nimaga? Nega? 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 Alo. Alo, Guli. Alo. Qayerdasan? Uyda? Qanaqadir domla menga kimnidir uyiga bordingmi, bormadingmi? Menga qara, meni aldashga harakat qilma. Nima? Xo'p, shuni menga oldinroq aytib qo'ysang bo'lardi-yu, bir og'iz aytib qo'ysang bo'larmiding? Opam bilan yuz ko'rmas bo'lib ketishimga ozgina qoldi-ku, Guli. Nimaga unaqa qiynayapsan meni? Bo'ldi, bo'shab qo'ng'iroq qilaman, uyda bo'lib turgin. Uff. Oyi, nima bo'ldi? Yana boshladingizmi ish qilishni? Ha, endi. Menga bering. Yo'q, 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 o'zingiz aytganimni qilyapman. Yo'q, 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 qo'ying kelinjon, sizga mumkin emas. Oyjon, mumkin emas, mumkin emas deysiz. Butun mahallaga yomonlaysiz. Hammaga g'ibat qilib bo'psiz. Bilmaydi deb o'ylaysizmi? Qizingiz kelsa yomonlaysiz, o'g'lingiz kelsa yomon ko'rsatishga harakat qilasiz. Nimadirlar deb. Voy o'lay. 3 kun qani olib ketib ko'rsinlar uylariga. Ko'ramiz, chiday olarmikanlar. Voy kelinchi. Nuqul o'zingizni kasalga solib olasiz, oyjon.
Undoq sal mana shu ahvolimni tushunsiz bo'ladi-ku. Homilador ahvolimda ham meni yomon ko'rsatishga harakat qilasiz-a, tovba. Yo'q, yo'q, kelinjonim, siz asabiylashmang. Sizni bilmasam ekan-a. Elbek akam ham xafa mendan. Opam ham xafalar. Kelsalar nuqul oyimga qaramaysiz. Choyqi bermaysiz deydilar. Nolaysiz-da, shuni yo'qlaga deydilar. Oyjon bering, qo'yib bo'ldi, qilmayman. Siz ham qilmang, men ham qilmayman. Kiring ichkariga. Bo'pti. O'g'lingiz keladilar hozir. Yana yomon ko'rsatishga harakat qilmayman yana. Xo'pmi? Damiz oling, mayli. Charchan. O qizim. Alo. Ha, sal qizim. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Oyjon. Ha. Alo, kuyoviz boru? Xo'sh. Bittasi bilan yurar ekan. Yo'q. Kim ekan? Bitta aktrisa qiz. Ko'rsangiz taniy. Yo'q. Qo'y, siqilma qizim, siqilma. O'zim ham ko'nglim sezgandi-ya. Bilib turdim, ha, gumonim bor edi-ya. To'xtab tur. Onasi ham indamayaptimi? Indamayapti. Gapirmadingmi? Qaynonangga gapirmadingmi? Qaynonam nima yemdirdi, oyjon? Qiziqsiz. Meni faqat qo'yishdan boshqa narsaga yaramaydi. Ana esingdami, qadringni bil degandim. Sizga aytsam, oyjon, o'zi bir oyog'i yerda bo'lsa, bir oyog'i go'rda bo'lib yotibdi. Rusi jonimga tegib ketdi. Aytsang bo'lardi, o'g'li bilan gaplashib qo'yardi. Oyi, nima yamdirdi? O'zi masasi bo'lmay yotibdi. O'g'li uni uchun farishta. Men nima yamdirdim, oyjon? Bo'pti, o'zim hal qilaman. Bo'pti, oyi. Mana shu masalani hal qilaylik. Siqilma. Siqilma qizim. Hal qilamiz. Assalomu alaykum. Yaxshi o'tiribsizmi? Vahli kepsan. Nima bo'ldi? Ishim ko'p do'ting. Yo'q, hozir kelinni chaqirganda. Anaqa. Qani shu yodamsiz? Hozir kirib chiqaychi, nima deydi? Ha. Nima gap? Nima chaqirding? Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Shunchaki sizni ko'rgim keldi. Syomkadan qoldirib meni shunaqa payt chaqirish shartmi-da? Axir, homilador ayollarni jinnidan farqi yo'q deyishadi-ku. Guli, men senga 1000 marta aytganman, kompyuter oldida o'tirmagin. Keyin stulda ko'p o'tirish mumkin emas senga. Urushmang. Siz haqingizda so'nggi yangiliklarni ko'rgim keladi. Men seni ering bo'lsam, men haqimdagi yangilikni o'zimdan so'rasang bo'ladi-ku. Bilasan-ku qayerga boraman, nima qilaman, bo'ldi, yopgin kompyuterni. Jahli chiqqanda bir ham yoqimtoy bo'lib ketasiz. Rostdan ham homilador ayolni g'ir jinnidan farqi yo'q ekan. Bo'pti, tinch o'tir, men syomkaga borib kelay, 2 soatda kelaman, xo'pmi? Ha, oyijon. Yaxshi o'tiribsizmi? 5 daqiqaga o'tirgin. Qaraga, syomkaga shoshib turgan. Mana bu rasmni qara. Voy. Ko'rdingmi? Yaqindagini qandoq eding? Qara. Ha. Esladingmi? Dadamni birinchi filmlardan keyin tushgandik. Endi o'g'lim otayning orzularini hammasini ro'yobga chiqargin. Esingdami? Otang juda ham yaxshi filmlar olaman deb niyatlar qilgandi. Endi shularni hammasini sen davom ettirgin. Institutga yetaklab obordim. Mana yaxshi bitirding. Birinchi ishlaring yaxshi bo'ldi. Rahmat, ayjon. Ko'pchilikka ma'qul bo'ldi. Endi ham shunaqa bir filmlar ol, xalq ko'rsin. Aytganingiz kelsin. Ma'noli bo'lsin. Albatta, ayjon. Shu bilan bir qatorda meni ham, xotiningni ham, oilangni ham unutmagin. Yo'q, yo'q, ayjon. Otayning orzularini hammasi ushalsin. Sen meni eng yaxshi ko'rgan erkatoy o'g'limsan. Rahmat, oyijon. Faqat oyi shu syomkaga shoshib turgandim. Shunday borib kelay, bemalol o'tirib gaplashamiz. Xo'p. Meni duo qilib turing, xo'p? Xo'p. Yaxshi o'tiring, sizni yaxshi ko'raman. Yaxshi bor, Elbek. Aytadigan gaplarim ko'p edi. Ichimda qolib ketdi, bolam. Otangga o'xshading. Otang ham hech bir gapni oxirgacha eshitmasdan ketib yuborardi. Elbek, bolam.
Mana bu aytgan so'zlarimni hammasini bitta-bitta yodlab olding, ha? Mana shularni chiroyli qilib aytib berasan. Xo'p? Esingdan chiqib ketmasin, xo'p? Barakalla. Hamma tayyormi? Motor, ketdik. Guli, mana shu yerda seni epizoding bor. Sen oyinglarni xafa qilib qo'ygansan. Ularni ko'ngillarini olish uchun kechirim so'rashing kerak. Tushundingmi? Qani, ketdingmi? Tayyormisan? Motor, qani boshladik. Kechiring, oyijon, boshqa unaq qilmayman. Iltimos, kechiring. Yaxshi, davom etamiz. Assalomu alaykum, dadajon. Kadrga tushib qolyapsizlar. Ha? O'g'lingiz olib keluvdim. Nimaga olib kelding? Kadrga tushib qoldi-ku. Aktyorlikka qiziqaman, dadajon. Mayli, sal chetroqqa turinglar. Hozir ko'ramiz. Tomosha qilib tursin. Xo'p, chetroq boringlar. Sal chetroq turinglar. Qani davom etamiz? Oyijon, boshqa xafa qilmayman. Agar xafa qilsam urushasiz. Iltimos. Zo'r yaxshi. O'rta rejissyor qiynab qo'ymayaptimi? Zo'r bezovta qildim. Xo'p, stop. Onasi qo'y yerga qo'ymay olib keldi meni. Qalay o'zi qizimiz, yaxshi o'ynayaptimi? Yaxshi. Lekin ozroq yana tayyorlanish kerak uyda. Nimalar qilish kerak? Onasiga tushuntiring. Ko'proq tayyorlanaversa o'rganib ketadi. Lekin talanti bor. Soat 2 bo'lib ketdi. Keladimi, kelmaydimi u qiz o'zi? Qo'ng'iroq qilyapman. Oysi kasal bo'lib qopti. Mazasi yo'q ekan. O'zi ham xijolatda. Meni ham onam kasal, kelyapman. Uch kimalik, nima deganing bu? Tushunish kerak u. Oysi ekan. Elbeyka, siz noto'g'ri tushundingiz. Jasurjon, bu kino. Sen tushungin. Yoshsan, hali bilmaysan. Kino bu. Elbek, qo'ying asabiylashmay. Onasi kasal ekan. Boshqa epizodlarni olib tura qoling. Mohira, siz aralashmay ilojsiz bo'lsa, o'zi yonib turibman. Gapingiz yetmay turibdi o'zi sizni. Voy. Telefon qilib chaqirgan. Erbek, men sizni tanimayapman. Qanaqa muomila bu? Ey, menga qarang. Burningiz suqib bermang, o'zingiz bilmagan ishga. Tushundingizmi? Voy. Tushunmadim. Agar yoqmayotgan bo'lsa, ketishingiz mumkin. Yo'q. Nima yo'q? Mayli. Yaxshi. Lekin men tanigan Elbekdan asar ham qolmadi. Ishsiz. Meni kim tushunadi, ha? Ishini qilgan. Topamiz. Boshqasini topamiz. Ana davlat aka. Nechtasi bilan ishlagan? Topib keladi. O'zi yaxshi ishlardi. Meni boshimni qotirmalaring. O'zi shundoq ham tashvishim yetarli. Munirpajon, yaxshimisiz? Yaxshiman. Yaxshi o'tiribsiz. O'zingizchi? Voy, aytmoqchi, sovchilarni yaxshi kutib oldingizmi? Ha. Kutib olyapmiz, opajon. Ha, endi xudo xohlasa Durdonani ham to'yini ko'radigan bo'libmiz-da, a? Ha, qaniydi. O'zim ham tushunmay qoldim. Bu qiz qurg'urga hech kim yoqmayapti, deng? Nega? Qaytargan. Bunisi ham qaytar. Ma'qul bo'lmadimi? Bilmadim nimaga bunaqa qildi. Ha, esiz. Endi Munirpajon, hammaga aytadigan gap emas-u, lekin siz o'zim opajonimsiz. Sizga aytsam bo'ladi. Shu deyman. Durdonani ko'ngli Elbekjondamikan deb qo'ydim-a. Elbekjon uylandi, bu qiz qurg'ur o'zgardi, qo'ydi. Nima dedi-ding? Hech bo'lmasa, tashqi ko'rinishi Elbekamga o'xshagan bo'lsin dedi. Bu qizni tushmagur. Lekin opajon, ko'ningizga olmang. Aytdim, qo'ydim-da. Bu yildan qolmasdan bu qizni albatta uzatamiz. Mayli, ilohim. Durdona juda ham yaxshi qiz. Peshonasiga yaxshi joyda ato qilsin. Ilohim, aytganingizga sog' opajon. Sog' bo'ling. Choydan oling. Rahmat. Yaxshi o'tiribsanmi? Charchadim. Kim mana bu? Kim bu dedim? Mohira. Qanaqa Mohira? Ha, kinodagi Mohira, kostyumer Mohira. Kinoda ishlayapti. Nimaga siz bilan rasmga tushadi? Qachon qaramasiz bilan rasmga tushadi? Ber telefonni, asabim buzma. Qachon qaramay oldingizda yuradi. Yoki orqangizda kiyimingizni ko'tarib yurgan bo'ladi. Yoki sochingizni tarab turgan bo'ladi. Qachon qarama shuni rasmi? Odamlar nima deydi? Meni o'ylasangiz bo'ladi-ku. Uyda o'tirib o'g'il bolla yo'qmi rasmga tushishga? Uyda o'tirib topganing shu bo'ldimi seni? Ha, topganim shu bo'ldi.
Bundan kora oyumge karışsın bolar mıdır? Durmuş ki çıkıp sanatımını taşladım. Korgenler nima deydi? Aytayım menge. Kana kadar kalangı kasangılar bilen düşüp yürüyorsunuz. İşten ketti bugünü. Boldu kıl. Acaba bu ketken bosa. O zinden ne meletler topu vermek ne? Uruş boşlayıverme. Mümkün mü senge asabileşiş? Güli. Senge asabileş mümkün mü? Bakırmayın menge. Bundan kora oyumge karış dedim bor. Çimeyi onda rasımge. O çıra vazinim o men. Korgenler nima deydi? Men öyle siz bo'ladi yo. Sen öyle masan nima qilyapman? Ertaga bir qizlar bilan rasmga tushib yurasiz. Ko'ngliga og'ir botadi deb o'ylamaysizmi? Anu? Anu va qo'shnimiz qizi. Nima deysizmi? Durdona. Durdona. O'shaniz. Umuman chiqmasin biz uyimizga. Qo'shnin qiz kelib meni yopishib oldi endi. Chiqmasin. Nima ish qildi? Kim qiladi uy ishlarini? Har doim oy jonimning yonlarida o'ralashib yuradi. Ha nima qilsin u ishlarni qiladi? Yaxshi harakat qiladi. Ko'rishga ko'zim yo'q. Chiqmasin umuman. Albatta. To'qiy urmagin o'zingdan har baloni. Yaxshi bo'pti. Ey. Oyi. Ha bolam. Shu anu Durdona chiqmasin biznikiga qaytib. Qo'shni qizni aytyapsan? Ha, o'sha chiqmasin biznikiga. Voy, u nima yomonlik qildi? Yo'q. Ha, menga qarashib turibdi-ku. Ishlarimga yordam berib turibdi. Yo, to'g'ri. Yoqmayotgan ekan Guliyga. Voy. Nimadir deganmi bilmayman. Voy, toba. O'zingiz bu narsa deb qo'yarsiz, chiqmasa menga tinchlik kerak. O'zi rosa asabimga tegdi. Xo'p, voy, yaxshi o'tiring, hozir kelaman. Voy, toba. Yo, qiziq bo'ldi-ku. Ha, bolam. Onani yaratmasin ekan. Onam, onam. Deysan-u. Onangni 5 daqiqa eshitishga vaqt topolmaysan. Shuning uchun aytishar ekanda, onaning ko'ngli bolada, bolaning ko'ngli dalada deb. Ne umidlar bilan katta qildim. Ona to'g'risida film olding. Onalarni buyuk inson darajasida ko'rsatdi. Mayla, sendan roziman bo'lam. Hamma onalar ham farzandi uchun jonini fido qiladi. Mo'tabar onay zot farzandim deb yashar ekan. Sendan roziman bolam. Baxtli bo'l. Niyatlaringga yetkin. Omadingni bersin. Ey xormi ukam? Ye. Assalomu alaykum. Yaxshi rahmat. Yaxshimisiz? Siyomkalar bilan charchamayapsizmi? Qani Elbek? O'zlarida? O'zdami? Ha. Xo'p. Ya, assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Qalaysiz aka? Rahmat. Vaqtingiz bormi? Rahmat. Gaplashib olaylik. O'zi bor yo'g'i bir kunlik siyomga qopti. Nimaga Nargiz ketib qoldi? Men aybim bilan ketgani yo'q, Nargiza. Men uni qaytib yormagan bo'lsam, maydonga kirsam yo'q Nargiza. Nima qilishim kerak? Nimaga ketganini men hali ham tushuna olmayapman. Men bilaman nimaga ketganini. Bilsangiz toping, men syomka qilib beraman. 2 kun bo'lsa ham syomka qilib beraman. Topaman. Toping, lekin meni ayblamang, xo'p?
Bolam? Hay bolam. Voy. Gulixon? Voy bolam. Hay bolam sizga nima bo'ldi? Hay ko'zingizni oching hay Gulixon. Doktor chaqiraman hozir. Gulixon meni qo'rqitmay jon bolam. Nimaga javob bermayapti bu qizi? Alo. Assalomu alaykum. Ha, quda? Yaxshimisiz? Ha, men qizimga qo'ng'iroq qilayotgandim. Telefonni ko'tarmayapti. Tushunmadim. Nima? A? Yo'q. Hozir boraman, hozir. Voy, voy. Men nima qilmoqchi edim? Voy. Assalomu alaykum, quda. Va alaykum assalom, yaxshimisiz, tuzumisiz? Qizim qani? Ichkarida. Hushidan ketib qoldi. Nima bo'ldi? Bilmadim. Uyga kirganimda hushidan ketib yotgan ekan. Yo'q, eri qani? Qo'ng'iroq qildim. Nimagadir telefoni ishlamayapti. Gulini ahvoli qalay? Keliningiz qattiq asabiylashib, hushidan ketgan. Men qarashim kerak. Uzr. Nega? Buni sizdan so'rash kerak. Quda? Bittayu bitta qizimmi? Sizni qo'lingizga topshirgandim. Kelin qilib oluvdingiz. O'zi aslida otasi yo'qqa bermasligim kerak edi, lekin qizim Gulini o'zi rozi bo'lganligi uchun noiloj rozi bo'ldim. Ammo sizni shunchalikka boradi deb, homilador qizimni shu ahvolga soladi deb hech o'ylamagandim, quda. Voy toba. Og'zingizga erk bermay, quda. Bechora qizim. Haqorat qilmay, quda. Otasiz o'sam, o'g'limni, bolalarimni halol o'stirganman. Halol katta qilganman. Sizni qizingizdan boshqa qizlar ham ko'p edi, lekin o'g'lim sizni qizingizga uylanaman deb turgani uchun rozi bo'lganman. Agar sizni oladigan kelinlaringiz bo'lgan bo'lsa, meni ham oladigan, tanlab qo'ygan kuyovlarim bor edi, qudajon. Astag'firulloh, astag'firulloh. Keyin qizingizga kelsak, quda, shu kungacha uyimda bitta cho'pni yerdan olib, mana shu yerga qo'yganmikan? Qo'ying. Menga bir choynak choy ham damlab bergani yo'q. Yolg'on. Kelin bo'lib. Yolg'on gapirmang. Men qizimni juda ham yaxshi bilaman. Qo'ying. Hattoki eng oddiy uy ishlarini ham kuchim yetganicha o'zim qildim. Agar kuchim yetmasa, mana qo'shnilarim qilishadi. Kelin oldim nima yo'q, olmadim nima? Bo'ldi. Qo'ying. Shu kungacha sizga bir og'iz gapirdimmi? Kelinimdan shikoyat qildimmi? A? O'g'lim, oyijon, keliningiz homilador. Unga asabiylashish mumkin emas deganidan buyon indamayman. Qizingizni barcha erkaklarga chidab kelyapman. Bir og'iz gapirganim yo'q. Bo'ldi, qiling, bo'ldi. Meni shu gaplaringizga ishontirmoqchi bo'lyapsizmi? Qo'ying. Hozir shu gaplarni o'g'ridimmi? Quda, qizim oldiga boray. Attang. Essiz. Tinchlikmi o'zi? Hammani yig'yapsan, tushunmadim. Ha? To'g'ri. Men ham tushunmadim. Oyi. Hammani men yig'dim. Hammaga men qo'ng'iroq qildim. Bu seni ishingmi hali? Ha, men ishim. Men sizni bu uydan olib ketaman. Endi ortiq chidolmayman. Mana bu keliningizni qilgan qiliqlarini va sizga bo'lgan munosabatini ko'r. Guli, qayerdasan? Qayerdasan, Guli? Assalomu alaykum, quda. Va alaykum assalom. Guli, yaxshisiz? Keling, quda. Ahvollaring yaxshi? Bularni ham sen chaqirding. Ha, men chaqirdim. Qiliqing qursin seni. Ha? Sen nima bo'ldi? Nima turibsan? Men bitta gapni gapiraman. Bor narsalaringni yig'ishtir. Bu xonadonda ortiq durmaysan. Qayerga ketasiz, oyijon? Qayerga ketasiz?
Mihoq, menga tug'iladigan nabiramning sog'lig'i kerak, menga qarang. O'g'lim, uyda bo'ladigan kuningiz ham bor ekan-ku, a? Siz to'g'risida juda yaxshi gaplar eshitdim, rahmat sizga. Shunchalik qizimni yaxshi ko'rdingiz, hurmat qildingiz, o'z va'dangizda turdingiz, o'g'lim, rahmat sizga. Mana, opam chaqirdilar. Voy, qizingiz olib ketganingiz bilan biror narsa o'zgararmidi, a? Voy, o'lmasam. Qizingiz axir, o'zini o'ylamasa kim o'zini o'ylaydi, to'g'rimi? Voy, o'lmasam, nimalar deyapsan o'zing? Qizim hammasini qo'y, o'zing yaxshimisan? Voy, bu bechora qizimga shifokorlar asabiylashma deb aytishgan. Siz kuyovim meni oldimda shunaqa baqiryapsiz, men yo'g'imda nima qilasiz, a? Mana sizni haqiqiy basharangiz, o'g'lim. Bu qizimni hoziroq bu uydan olib ketmasa bo'lmaydi. Bor, o'tir joyingga. Aralashma, bo'ldi. Bechora qiz. Quda, hech qayerga ketmaydi kelinimiz. Tushundingizmi? Opa, buni olib o'tiring. O'tiring. Keling bu yerga. O'tiring. Bo'ldi. Gapimni eshiting, men baribir. Hech qayerga bormayman. Bo'lmagan gaplarni gapirmasangiz, chopa. Men baribir oyimni olib ketaman. Bola. Opam o'zi asabiy. Menga qaranglar. Xotiningiz. Oyi. Quda. Men qarayman, gul. Hammasi yaxshi bo'ladi. Siz to'g'asi, qo'ying, aralashmang. Biz o'zimizni oilaviy mojarolarimizni o'zimiz hal qilamiz. Men ham shu oilani a'zosiman. Qizingizga bu xonadonda. Sizdan ham ko'ra yaxshi munosabatda bo'lamiz biz. E'tiboringiz uchun. Bilmadim-ku, lekin mana shu xonadoningizga kelib qizim kasaldan bosh chiqmayapti. Hech qanaqa. Buni qizingizning o'zi qo'lidagi telefonlari, internetlari bilan o'zini o'zi asabiylashtirdi. Nega qarang, tog'a? Men sizni kuzatib qo'yaman. Agar bu uyda sharoit bo'lmasa, agar mana shu qizimni bu uyda qadri bo'lmasa, nima qilaman bu uyga qizimni tashlab? Men ne orzular bilan turganman bu qizimni, tog'a? Bo'pti, bo'pti. Qizim, tur keyin. Yuring. Men seni tashqarida kutib turaman. Bilib qo'y, men senikiga ikki dunyoda ham bormayman. Oyijon, qo'shlar oldida uyat meni, yolg'iz o'g'lim qayerda bo'lsa o'sha yerda yashayman. Nimalar qilib qo'ydik? Oyijon, nimaga siz bunaqa deysiz? Men axiri sizni o'ylayapman-ku. Biz uyimizda tinch yashaymiz. Mana bular bir og'iz mendan so'ralaysanmi? Shuncha janjalni nima keragi bor edi? Menga yaxshilik qilaman deb qaytinga yuragimni mazasini qochirding, qizim. Oyijon, yig'lamang. Oyijon, meni kechiring. Men siz o'ylab qilgandim bu ishni. Men uyimda yashasang shuncha xor bo'lmaysiz, oyijon. Nima qilasiz, shu kelin bilan yasha. Bo'ldi. O'g'lingiz sizni qadringizga yetmaydi. Gapirma dedim, bo'ldi. Bo'ldi. Qilg'ilingni qilib bo'lding. Endi opamga o'zimiz qaraymiz. Bor, sen ishingga boraver. Men Elbek bilan o'zim gaplashib oldim. Ajralib ketmasin, jon. Hech kim ajrashmaydi. Oilasi buzilmasin. Kelinim, nevaramni esaraman qo'liga olsin. Bo'ldi. Bo'ldi, oyijon, lekin bilgandan qolmaydi. Hech ham unaqa bo'lmaydi. Men gaplashib qo'y. Hech emas, olib ketay sizni. Buni jo'natvor. Hech qayoqqa ketmaydi. Jo'natvor. Bo'ldi. O'zingizni bosing, opa. Hammasi yaxshi bo'ladi. Men bormanu. Siqilmay o'qing. Bu. Men boraman. Men hech qayerga ketmayman. Hech kim ajrashmaydi. O'zingizni bosing. Bu qutulib olsin. Ay. Oy. Ay. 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 Oy jon. Oyi. Ha, voy bo'lmasam qizim. Voy nima bo'ldi, dardingiz? Voy aylanay. Voy ehtiyot bo'ling. Ehtiyot bo'ling. Ay. Ah, hozir, hozir. Turing. Ehtiyot bo'ling. Jon qizim, chiday qizim, chiday. Xo'p, buni so'zlarni haligi aytib turasizlar so'zlarni. Keyin soat 3:00 tugatib bo'lib, keyingisiga o'tib ketamiz. Qo'ng'iroq qilyaptilar. Aha. Alo, oyijon. Bolam kelini dardi boshladi. Ha, yo'g'i. Kasalxonadamiz, kela qol. Yo'g'i. Tezroq. Bo'ldi, bo'ldi. Men hozir boraman. Men ketmasam bo'lmaydi. Gulira raddomda ekan. Mana buni sen olib turgin. Iya. Alo. Elbek sizmisiz? Ha, men Elbekman. Onangizni masalalari qochib qoldi. Tez yetib keling. Nima? Shahar markaziy shifoxonasiga. Ha, nima? Sizni so'rayaptilar. Men hozir kelaman. Thank you.
yüreğimning dert tolası, qalbimning mungli nolası, ko'zlarim sog'inch jolasi onam. Yüreğimning dert tolası, qalbimning mungli nolası, ko'zlarim sog'inch jolasi onam. Oycha, hasratların içke yutken, beni teşlif etmeyin. Derdim ayta almayı birikken, ben sizin kadrinizge yetmedim. Sizini kop hafa kıldım. Hammasını, hammasını keç, şundum keç. İtimaz teşlif etmeyin. Benim gelişim zor kütken onam. Onam, yüzleri yarı gayligim, menin yokatken boyligim. Yüzleri yarı gayligim, menin yokatken boyligim. Ganimetim çirayligim. Ey Xudo, onam nasıl? Ular menge cüde kerekler. Oyim ki biror narsa bo'lsa men nima qilaman? Onamsiz yashay olmayman. Yayrab qunab yurmaganim, davru davron surmaganim. Yayrab qunab yurmaganim, davru davron surmaganim. So'nggi dam ulgurmaganim onam. So'nggi damda ulgurmagan onam. Dardustam birlam qarib, ko'zlari meni axtarib. Dardustam birlam qarib, ko'zlari meni axtarib. Vidolashmay ketgan g'arib onam. Vidolashmay ketgan g'arib onam. Omonatgina mehmonim, yolg'izim tanho insonim, so'nggi so'zlari armonim keldim. Qayerda yuribsan? Keliniz mana tashxislarni ko'r. Seni deb mana shunday ahvolga tushganlar. Hammasini o'qib chiq. Ahmoq. Tinchlik opa. Kirganingda bilasan. Sen endi esladingmi onangni? Ah, shu paytgacha qayerda eding? Onamni shu ahvolga tushirgan sen bo'lasan. Agar onamga biror narsa bo'lsa, men seni kechirmayman. Tushundingmi? Men necha marta onamni olib ketmoqchi bo'ldim uyimga. Lekin onam seni o'yladilar. Shu paytda ham seni o'yladilar. Bu yoqda o'g'lim turgan joyda ko'mnikida nima qilaman? Odamlar nima deydi? O'g'limni ustidan kulishadi. Men bora olmayman. O'g'limni yonida bo'lishim kerak dedilar. Meni kechiring. Agar o'yimga biror narsa bo'lsa, men seni kechirmayman. Tushundingmi? Men seni kechirmayman. Oyjon, bizni tashlab ketmang iltimos. Men sizga farzand bo'lib hech narsa qilib bera olmadim. Mehr bera olmadim. Siz uyimizni farishtasi ekansiz. İltimos, ko'zlaringizni oching. Men siz uchun vaqt topa olmadim. Azizda, aybdorman. Faqat meni kechiring, oyijon, iltimos. Meni qo'rqitmang. Men sizsiz qanday yashayman? Siz meni yonimda bo'lishingiz kerak. Meni kechiring. Kechiring, jon. Yuring. Bu yerda turish mumkin emas. Yuring. Qayinonang qo'ng'iroq qildi.
qizli bo'lsa. Oy jonim. Doktor. Oyim yaxshilarmi? Biz qo'limizdan kelgan hamma ishni qildik. Allohning irodasi ekan. Nima? Harakatinglarni qilinglar. Nima? Nima? Nima dediz? Oyjon! Oyjon! Elbek! Oyjon! O'zingiz uchun bardam bo'ling. O'zingizni qo'lga ol. O'tiringlar. Bardam bo'ling. Ey dostum, ey dostum, davlatin imkanin bolsa, tulparin çöperge meydanin bolsa, manzilin kuzlegen karvanin bolsa, ey avval otangni kadrini bilgin, ey avval onenge yakşılık. Zeb zinat üstünmez ota onaydan, mal davlat üstünmez ota onaydan, haşamat üstünmez ota onaydan, meyşat üstünmez ota onaydan. En avval otayını kadrını bilgin, en avval onayga yakşılıp kılgın. Bugün kadak tutup turgan dilbarlar, yıkılsan bir kunda taşlap ketarlar. Adam bolup ortga solgil bir nazar. Eng avval otangni kadrini bilgin, eng avval onangga yaxshilik qilgin. Oppoq sochlarda sabr beshigi, acıllar katarı cebir beşigi, biz açıp türmesek mihir eşigin, karsıllatıp yapsak kadir eşigin, ülgür açılmazdan kabir eşigin. En evvel otenini kadrını bilgin, en evvel onenge yakşılık kıldın. Ey dostum, ey dostum, davlatin imkanin bolsa, tulparin çöperge meydanin bolsa, manzilin közlegen kervanin bolsa, en avval otangni kadrini bilgin, en avval onenge yakşılık kılgın. Başka işini koy ey ahad kayyum, en evvel otayını kadrını bilgin, en evvel onenge yakşılık kılgın. Bar baylığı nahtin şüler emez mi? Bar davlatu tahtin şüler emez mi? Ahır senin baktin şüler emez mi? Ey avval otayını kadrını bilgin, ey avval onenge yakşılık kılgın. Ey dostum, ey dostum, davlatin imkanin bolsa, tulparin çöperge meydanin bolsa,
manzilin közlegen karvanin bulsa. Ey avval otayni kadrini bilgin, ey avval onanga yaxshilik qilgin. Ey avval otayni kadrini bilgin, ey avval onanga yaxshilik qilgin.